suv omborlarining siljish va cho'kish dinamikasi O'zbek kosmos agentligi tomonidan kosmik nazoratga olinadi. Bu haqida Vazirlar Mahkamasining suv omborlari to'g'onlarining zilzila bardoshligini doimiy radiolokatsion kosmik monitoring qilish tizimini joriy etish to'g'risidagi qarorda qayd etilgan. Qaror bilan endilikda suv omborlari to'g'onlarining zilzila bardoshligini doimiy radiolokatsion kosmik monitoring qilish tizimi joriy etiladi. O'zbek kosmos agentligiga yerni masofadan zondlash ma'lumotlari asosida suv omborlari to'g'onlarining zilzila bardoshligini, ya'ni siljish, cho'kish kabi deformatsion ko'rsatkichlarni monitoring qilish vazifasi yuklatilgan. Suv omborlarining zilzila bardoshligini doimiy monitoring qilish tizimi joriy etilgan va bu tizimda hozirga qadar respublikadagi 29 ta suv ombori tahliliy ma'lumotlari platformaga yuklatilgan, ya'ni axborot platformasiga. Bu tizimning asosiy maqsadi suv omborlari to'g'onlaridagi kechadigan deformatsion ko'rsatkichlar, ya'ni siljish, cho'kish kabi jarayonlarni yerni masofadan zondlash ma'lumotlari asosida tahlil qilib borish. Amalga oshirilgan monitoring natijalari suv omborlarida seysmologik kuzatuvlarni amalga oshirish elektron platformasiga integratsiya qilinadi. Mazkur elektron platformada suv omborlari bo'yicha kosmik monitoring natijalari jamlanadi. Jarayonlarni doimiy nazorat qilib borish maqsadida suv omborlari to'g'onlarining zilzila bardoshligi kosmik monitoringini o'rganish komissiyasi tashkil etiladi. Kengashning asosiy maqsadi bu instrumental va kosmik ma'lumotlar asosida olingan tahlillar natijalarini o'rganib chiqish va zarurat tug'ilganda xavflilik darajasi yuqori bo'lganda bevosita joyga mutaxassislarni chiqib o'rganish va xavfni bartaraf qilish va o'z navbatida ijro etuvchi hokimiyatlarga kerakli topshiriqlarni berish bilan shug'ullanadi. Ma'lumki, suv omborlari to'g'onlarining mustahkamligi darajasini doimiy monitoring qilish ularning deformatsion kuchlanganlik holatini baholashda muhim ahamiyat kasb etadi. Sababi deformatsion kuchlanganlik holatida to'g'on zilzilaga ta'sirchan bo'lib, eng zaiflashgan nuqtasida favqulodda vaziyat sodir bo'lgan taqdirda talofat yetish ehtimoli ortib ketadi. Bu chora-tadbirlar suv omborlaridagi to'g'onlarning mustahkamlik va yaroqlilik holatini doimiy o'rganib borish, ularda kuzatilishi mumkin bo'lgan favqulodda vaziyatlarni oldindan tahlil qilish va ulardagi ehtimoliy siljishlarni aniqlash imkonini beradi.